Salom, bugun akamni qiynaymiz, olg'a. Akamni Urmay, o'ldirib tashlayman hozir. qiynaymiz. Oxirida eng zo'r narsa bor akamga. Давай, to'ppa qilamizmi? Hozir nima qilyapsan? Bo'ldi, aka, давай. Qachon bilan yetding? Qara, qarang aka, mana bunday o'tib olasizda, bunday asta. Opa, akam boshlab beradi, давай, o'ting. Tog'a. O'tdim men. Boshdan, boshdan, boshdan. Давай, musobaqa o'ynayapmiz biz. Kim anavi qilyapti? Kim anavi? Hozir tushib ketay deydi. Do'stlar, hech qisi yo'q, mayli, hech qisi yo'q. Okey. Yomon xavfli. Yomon, juda xavfli. Yomon xavfli. Aka, Ikkitalik mayli, o'tib bo'lmaydi-ku. Ha, o'tib beraymi? Yomon xavfli, yomon xavfli. Kirib Birinchi yil keldimi? Yomon xavfli. Akam bu tuzoqlardan o'tmas, o'tolmaydi, do'stlar. Chunki akam bilmas. Ancha mahoratni chiqib qolibdi. O'taman, o'taman, o'taman. Qayerga kelding? He, oxiri keldim. Keyin shunaqa to'xtangda, qorni ochayotgan qilib qo'ydi. Okey, bo'ldi. Do'stlar, akam baribir mag'lub bo'ladi. Chunki men yutaman. Chunki men parkur bo'yicha eng yaxshisiman. Aka, mana bu yerga ozgina anavi qilib qo'ydim. Ikkitalik anavi qilib qo'ydim. Yaxshi. Yaxshi. Boshqa anavi qilib bera olmayman. Shunaqa qorningiz ochqaydi. Давай, aka, siz uddalaysiz. Let's fucking Oxirini olaman, mana yaxshi borib kelyapman. Просто juda To'xtab turinglar, to'xtab turing. Mana akam, qani u akam? Va aylo, assalom deganda. Assalom, mana tushib ketdim, assalom. Ya men ketaverdim, mayli, bo'pti. Ey, shu oxirroqda yomon qorningiz ochqaydida, men sinab ko'rdim. Aka, bu yerda zombilar paydo bo'lishi mumkin hozir. Bunday qilib olay. Ha, bo'ldi. Endi bo'ldi. Bu telefon o'tolmayapti, to'xta, to'xta, oxirigacha o'ynayman. O'tmasam o'tin boshlab qo'yaman. Farruxda Marruq deymiz. O'taman, oxirigacha o'taman. Do'stlar, Endi qara. Qaytadan chiqaman bilmayman. Qara, opala. Do'stlar. Yonib o'tyapman, qaranglar, yonib o'tyapman. Men tomosha qil. Ya qara, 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 qaydasan? Ha, aylo. Qa men ko'rsan? Ha. Yonib o'tyapman. Voy, bilan. Voy, oh, yaxshi. Hozir yana tushib ketsa. Yo, akam tushmay. Oh, yaxshi. Let's fucking go, baby. Desa. Arasi katta ekan ozgina. O'taman, o'taman. Va chiqib ketishga o'ynaganda chiqib ketishni o'rganyapman. To'xtab turinglar, do'stlar, bir pas kutib turinglar. Hozir. Ha, mana keldim men, keldim. Mana yerga to'kilibdi, hech yo'q. Bo'ldi. Akamni 2 soat bo'ldi, kutganimga ketaveraymikan, aka, akam. Voshshi. Akam zo'r. Akamni ilday borib yordam beraman, ketdim. Tushib yordam beraman. Aka, ildizga boryapman. Bilan lavaga tushib ketdim. Tog'a. Sen ham bunday qilma, biz ham. Ketdik aka, mana bu yerda. Ey, baxtinga mana qarang. Hop. Hop, birdan qo'yib yuborasiz bunday. Birdan qo'yib yuboraman. To'xta, to'xta. Hop. Endi boshdan boshlayman. Hop. Farruh Premier qaytadi, давай. Yana tushib ketdim. Biplo, sakra, sakra. Sakra, uni ishlayverasiz. Sakra, ya astag'firullah, so'kinaveribman. Sakranglar, yordam beringlar. Bu yerda bir suv yo'q, onasini o'zi. Yo, akam qanday chiqib ketdi? Yo. Birdan Prime'ga tushib qoldim. Yo'lda ko'rmayapman chog'i bor, ha, bo'ldi. Yuzi o'tyapman men. Hop, yaxshi. Yo, bulo, yo, bulo, yo, bulo. Bilasan hozir. Yana tushib ketdim. Voh, bile, akam, ko'rdinglarmi do'stlar? Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'yinglar, iltimoslardan. Sizlar uchun harakat qilyapman desam, tushib ketdi. Tog'a tushib ketdi, tog'a, tog'a, ibi tog'a tushib ketdi. Hop, yaxshi, yaxshi. Всё. Хорош. Yiqilib tushdim. Ay, tushdim. Hop, chiqib oldim. Hop, hop. O'ynayapti, lava tushib ketishim kerak ekanda. Voy, ana qancha borib yiqilishimda. Uf, qachon keladi? Lava yo'q, u yo'q. Voy, to'xtab turinglar do'stlar. Mana videoga ham qaytdik, obunachilar. Videoga qaytdik. Qani akam? Haylo. Men ketdim, o'taman, нафиг chiza. Duvora chiqib kerak. Videoni yemay qo'ydim, do'stlar. Endi akamni kut. Voy, Hech qachon o'tolmaydi bu yerdan. Bloklar qo'yib mana yergacha keng ha. Yo, men o'taman, o'taman, o'tmay. Voy, бля. Video necha minutlik? 5:21 bo'ldi. Hop, hop. Unda biz bunday qilamiz. Videoni o'chirib tur. Men o'tgandan keyin qo'yasizlar bu videoni nomini. Ha, to'g'ri aytyapti. Chunki o'tishim juda qiyin ekan bu telefonda. Oradan bir yil o'tdi. Bo'ldi, xullas, akam bordi. Evet, bir vaqt keldim lekin qiynaldim. Juda bu yerga juda qiyin ekan. Aka, yana yiqilib tushmadim. Oh, keldim mana nihoyat. O'sha marraga yetdim. To'xtang, hali marrada emas. Marrada eng zo'r sovg'a kutib o'tiribdi. Muncha men omadim qochdi. O'sha narsa ekanda. Nas bo'lib yotdi. Aka, qayerdasiz siz? Hop, yaxshi. Hop. Hop. Lavani yomon ko'raman men. Do'stlar, hozir qusvoraman boru. Muncha qornim ochib ketdi. Zayba. Mayli, mayli, mayli. Hech qisi yo'q, speedrun. Voy, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil deb qo'shiq kuyla. Ketdim, lavaga cho'milib yuraman. Endi sen o'tgandan keyin yoqamiz videoni. Ha, bo'pti. Mana tog'a o'tib olay dedi. Xullas, obunachilar, va nihoyat bir yil deganda uddaladim. Okey, yaxshi. Let's go. Okay, yaxshi. Akam hali beri o'tolmayapti. Voy, palakat. Yo, bismillah. Meni qo'lim o'taman. Boshidan kirganman yana. Yo, boshidan kelmang, bloklar oling. 5 blok o'taman, shu parkur qilaman hammasini. Parkur markurmi? Parkur markur. Men ketdim, ey, z z z z z z. Nechani? Ha, bo'ldi. Уже 7 minutlik bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Oxirrog'ida ham kelib qoldi. Voy, qaytib parkur o'qimayman, do'stlar. Chunki men parkurni qo'lim ancha chiqib ketganligi uchun mana bunaqa yiqilib yuribman yo'lda. Yurolmaydigan odamlar. Bechora molni ag'darib yuborsangiz, ag'darib yubormasangiz rozi emasman. Bechora molni Yaxshi, o'tib oldi, o'tib oldi, o'tib oldi, yaxshi. Aya, o'lasin deyman. Lavaga shifo tushmang. Yaxshi. Yaxshi, aka, to'xtab turing. Oh, video yonib qolibdi o'zi. Obunachilar charchab ketdi odam, muncha brat tezroq yuring. Ana shu yerdan o'tolmasa rozi emasman dedim. Orqangizdan boryapman men ham. Bilaman, sen chiqib bo'laman. To'g'risi parkurga uncha yog'ligim uchun bu yerda yutolmasligim mumkin. O'zi g'alaba prizga nima bor prizga? Priz. Priz nima edi u? Priz sovg'a. Ha, sovg'a eng zo'ri. Chotki, yomon kulasiz lekin oxirrog'ida. Shunaqa narsa tayyorlab qo'yganman. Shunaqa narsa, shunaqa hayron qoladi tog'u. Yepilib. Har zaminda men tushib ketuvchi. To'xtangda, hozir to'xtab turinglar, voy. Akam o'ldirib ketdi. What the fuck? Qanday tushunish mumkin buni? Mayli, Buni prime deydi. Prime. Nima ko'payib ketgan hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Bunaqa bor Hoppa, bitta idiyakcha kelyapti. Voy, muncha no'noqman. Let's fucking go. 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 Oxir va nihoyat 2 yil deganda voy. Mana qo'ydi 2 yil deganda men chiqa olmadim. Chip qo'ysinlar. Normal gapir. Hop, ikkita borsam qara. Hop. Hop. Let's fucking go. Hop. Hop, menga voy, oxir ana qo'yib qo'y. Nima deydi? Ana qo'yib qo'y. Aka tezroq bo'ling. Tezroq bo'ling, tog'a, nima qilyapti bu video yoniq-ku. Xafa bo'lmanglar. Anavi bloklar anavi qilib yubordikda, xafa bo'lmanglar bu narsaga. Bu yerda Bitta narsaga amin bo'ldimki, eng parkur qilish qiyin bo'ladi 21-25 ekan. O'zim Minecraft yaxshi o'ynayman, parkur yaxshi qilaman, lekin bu telefon to'g'ri kelmayapti. Agar Redmi 14 bo'lganda, Redmi 14 emas, Redmi 4 S bo'lganda bo'lardi. Men topingchi, men qayerdaman? Haqiqat narsani haqiqatdan bir kuchli yetadi, keyin ketmay qolgan buni. Hop. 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 Yetishdim men ham. Ana shu nimadir sehr borda. Nasib bo'lib ketgan, aka. Undan 42 ta o'tyapti. Aniq o'taman. Burilib ketyapti. Voy bila. Aka, ana yerga borib yuringda. Baxtingda siz ana videoni to'xtatib turaylik ekan va nihoyat oxirgi daqiqalarda shu joyda xato qilsak tavba, ketdik, yuring. Sakrab yurish mumkin emas, sakrab yurish mumkin. Sakrab yurish mumkin emasmi? Oh, dunyodagi eng sekin yurish. Sakrab. Siz ham sakrash imkoniyati bor bitta, ikkita. Bo'ldi, sakrab tashlang. Bo'ldi, endi ruh qumiga keldik. Shu joyda o'ldirib yubormang-da. Sakrama, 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 sakrama. Mupachik. Hali oldiga jo'nataman. Bo'ldi. Ilmiy anomni mana yotoqqa bosib qo'ying. Ey, o'lasiz, yotoqqa bosib qo'ying. Ey, nima qilasan? Ana yerga boring. Lekin o'sha arqamdan urdingda. Urganmi? Buni urding degan kallamdan. Va nihoyat akam hayla shunaqa qiynaldi, hattoki men ham yordam berolmadim. Parkurlarni o'tish qiyin, bunaqa qiyin parkur bo'lmaydi haqiqatdan. Buni kim bilan qurdim aytaymi? Ilhomim bilan qurdim. Ilhomim kimga? Ilhomim bilan ana qildim. O'zi qornim ochqa meni. Yomon o'lamas. Slipga bosgan bilan foydasi yo'q, bilasan? Davay, asta manda o'tirib. Siz uchun lavaga cho'kdim deyim. Ehtiyot bo'ling. Aka, menga bitta qarang-da. O't, o't, o't. Men sakrayman, nafis. Oxirgi nima edi? Oxirgi anolarga daqiqalar va ochib ko'ring. Ochib ko'ring, ochib ko'ring. Mana qonim ochgan yerda ichib olaman bu narsani. Qadarsan. Va mana birga urush qilamiz. Qoldimi yo'qmi? Qoldi. Mana o'sha. Tasha. Ko'paytirib sut tasha. Yo'q, sutni ko'paytirib bo'lmaydi, sutni ko'paytirib. Donarganmi ikkinchi? Donarlik. Davay. Ko'tar, ko'tar. Bitta birimiz uramiz. Chup. Davay, ichamiz. Kayf. Mazza. Bu video tugadi, obunachilar, obuna bo'lishni, kuzatuvchilar obuna bo'lishni unutmang. Vashim. Bu video biz uchun eng qiyin, men uchun eng qiyin video bo'ldi bu qism, eminni. Sizlar bu mehnatni endi ana qilamiz, davay, pipi qilamiz. Ibi, ochib oldim. 1 2 3. Stop, stop, stop. Davay, boshlan, stop emas. O'laman menimcha. Hech qisi yo'q, akamni o'ldirib qochamiz. Men urib ko'ringchi, baqingchi. Uzoqqa ketib qolmang-da. Qachon cho'chamiz, astag'firullah. Ana nimasiga uryapman men? Sonaga uryapman. Ya bular joni ketmaydi-ku bu tog'oni. Xullas bo'ldi, ketdim meni. Okey. Bo'ldi, videoni tugatamiz. Kuzatuvchilar obuna bo'lishni unutmang. To'xtab turinglar. Keyin baqing. To'xtang mana. Okey. Do'stlar, xayr, mayli. Obuna bo'lishni unutmang, like bosing. Xayr. Asta.